Assalomu alaykum azizlar. Ramazon ayyomlar muborak bo'lsin. Bugun oxirgi 10 kunliklari. Juda ham ulug' kunlarda bizni mana 50 nafar bolajonlarimizni shu iftorlik maqsadida chaqirishdi. Mana bizlar ko'ngillarni olib qo'yamiz. Hozircha mana 50 nafar bola bilan siyozamiz. Duoda bo'linglar. Mana zero har bir ro'zadorning mana og'zini qornini to'ydirishlik bu juda ham katta ulkan savob ishlardan. Mana hammamiz chetda jamu-jammiz. Duoda bo'lasizlar. Hozir ularni ko'ngillarni olib qo'yishar ekan. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kim bir ro'zadorga iftor qilib bersa dedi. Rasul aytadilar. Kim bir ro'zadorga iftor qilib bersa, Alloh taolo bunga 3 ta narsa beradi. Bitta odamga iftor qilib berganga 3 ta narsa beradi. Buni hamma gunohini Xudo kechiradi. Buni do'zaxdan ozod qiladi. U odam do'zaxga tushmaydi. Do'zaxga kiradiganlarni daftarni o'chirib yuboriladi. Ro'zadorga berilgan savobning hammasi bu odamga beriladi. Narigini kamaymasdan. Ha? Endi qarang. Xuddi mana shu hadisda davomida aytadiki, Alloh taolo Ramazonda mu'minlarning rizqini ko'paytiradi. Bitta odamga iftor qilib berganga 3 ta karomat berib turib, shuni qila olmay qolmasin deb rizqini ko'paytirar ekan. Hayotda biz nimaga iftor berishimiz kerak? Kim aytib beradi? Ha? Qur'oni Karim birinchi nima buyruq bilan nozil bo'lgan? Qani kim aytib beradi? Ha? Uyatmanglar, javob qilib, uyatmasdan aytinglar. Qur'on nozil bo'lganda birinchi nima buyruq bo'lgan? Iqro bo'lgan, ha? O'qing bo'lgan. Bilasizmi? Buni eshitgansizlar. Ya'ni o'qing degan birinchi mana ilk bor nozil bo'lgan sura mana shu Iqro surasi nozil bo'lgan. Shuni birinchi 5 oyati boshqa suralardan mana Surai Fotiha ham undan keyin nozil bo'lgan. Boshqa katta-katta suralardan undan keyin nozil bo'lgan. O'qing degan buyruq bilan nozil bo'lgan. Demak, nima qilishimiz kerak bolalar? O'qishimiz kerak. Ha, bilimimizni, ilmimizni oshirishimiz kerak. Qanaqa qilib bo'lsa ham hayotda farovonligi, taraqqiyot mana shu ilm bilan bo'ladi. Demak, Xudo taolo o'qing debdimi? Demak, o'qishimiz kerak. Qaysi fan egasi bo'lishdan qat'iy nazar, masalan, qori bo'lamizmi, Qur'oni Karimni yodlab qori murattab bo'lamizmi? Yoki din ilmiga mohir bo'lamizmi? Yoki boshqa bir katta yaxshi kasb egasi bo'lamizmi? Doktor bo'lamizmi? Professor bo'lamizmi? Kim bo'lsa-da, demak, mana shu albatta o'qish bilan bo'ladi. O'qish kerak bo'ladi. O'qishligimiz bilan aynan Qur'oni Karimni tilovat qilishligi bilan biz barcha o'tmishlarimizni bizdan muqaddam o'tib ketgan bizdan umidi duolarni, ruhoniyatlarini shod qilamiz. Endi bitta kichkina voqeachani aytib beraman. Shu bilan lekin men vaqti iftorlik vaqti bo'lib qoldi. Og'zimizni ochamiz endi. Bir ulug' zot bir qabristondan o'tib ketgan ekanlar-da. O'tib ketsalar qabr egasi azobda ekan. Endi Xudo bildirgan ekan-da. Ba'zi bir insonlarga Xudo taolo bildirib qo'yadi. Payg'ambarlarga masalan. Keyin bir joydan ishlari bitib maqsadlari hosil bo'lganda haligi qabristondan qaytyapsalar haligi qabrda yotgan inson azobda emas, balki jannat bog'chasida yotgan ekan. Rohat, farog'atga aylanib qoldi. Haligi ulug' zotni e'tiborlari bunga jalb bo'lib, bu nima hodisa bo'ldi? Nima bo'ldiki, ozgina mahalda ichida qabrda yotgan odam azobdan, ya'ni bir rohatga aylanib qoldi. Keyin lekin bu qabrda egasi kim o'zi?
deb axtarib surishtirib yurib, men uylarim topib taqillasa, ichkaridan bir ayol kishi javob qildi. Falon qabrda yotgan odamni kim bo'lasan? Men bu kishining ayollari bo'laman. Nima xizmat, bizning xonadonimizga nimaga keldingiz? Deb hali ayol so'raganlarida, eringiz nima ish qilardi debdilar. Erim bitta shu taqvolari yo'qroq edi. Shunaqangi xudo harom qilgan narsalarni ham bilardilar. Namozga beparvo edilar, unaqa edi, bunaqa edi deb erlarini bo'lgan nimalarni gapirgan. Nima bo'ldi? Nimaga keldingiz deganlarida, shunaqa voqea shunaqa bo'ldi. O'tib ketganimda azobdaligini bildim eringizni. Keyin qaytayotganimda azobda emas, balki yotgan joyi bir jannat bog'chiga aylanib qoldi. Deganda endi haliga ayol aytgan ekanki, ha, u voqea to'g'ri bo'pti. Shu erimdan bir bola o'g'il tuqqan edim. Bugun shu o'g'lim 7-ga kirgan edi. Ilm oladigan, ayni talabalik qiladigan bir mahalga kelgan edi. Bugun shu bir ustozga shu erimdan tug'ilgan farzandimni oboradim. Ustoz, a'udzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Va sura Fatihani alhamdulillah o'qish ta'limini berdi. Ana shu o'g'limni, demak, sura-i Fatihani o'qigan o'qishlik sharofati bilan erim, demak, do'zaxdan ozod bo'lib, mana jannat rohatiga aylanib qoldi. Shuning uchun o'tmishlarning ruhlarini shod qilishlik uchun biz Qur'oni Karim o'qiymiz. Qur'oni Karim o'qib, ularni ruhoniyatga chaqiramiz. Yaxshi inson bo'lsak, ahli saloh bo'lsak, hamma tomonlama halol, to'g'ri bo'ladigan bo'lsak, albatta bizdan, demak, o'tmishlarimizga to'g'ridan to'g'ri dasturxon to'g'ri borib turaveradi. Ularning ruhoniyatlari shod bo'laveradi. Yomon odam bo'ladigan bo'lsak, urush qo'l bo'lsak, xudo harom qilgan ishlarni qiladigan bo'lsak, bizdan o'tmishlarimizga nima bo'ladi? Ularga bir azob boradi. Shuning uchun doimo yaxshi inson bo'lishimiz kerak, yaxshi farzand bo'lishimiz kerak. Kelajagimizni parvoz qilishligimiz uchun, demak, hammamiz ilm o'qishimiz kerak. Ilmda ish ko'p. Ilm ma'rifat bilan, demak, inson yuksaladi hamisha. Bu bolajonlarni hammalari o'ssin, olim bo'lsin, qori bo'lsin, kelajaklari nihoyatda parvoz bo'lsin. Mana bunday ziyofatni tashkillaganlarni, mana bunga rahmat, bosh bo'lib turgan, homiy bo'lib turganlarni, nimaki yaxshi niyat maqsadlari bo'lsa, Xudo bersin. Bundan keyingida yana mana shunaqangi xayrli ishlar bardavom bo'lsin. Ayniqsa Mahon Ramazonni mana bunaqangi dahay qunnalidon kunlarda bo'layotgan xayrli ishlar netti darajada ziyoda barakotli bo'ladi. Vaholasa. Alloh taolo hammalarning tanjallari sog' bo'lsin. Yaxshi niyat maqsadlarini Xudo karam qilsin. Va sallallohu taala va sallama ala sayyidina Muhammadin va alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya rabbal alamin.